Çukur nefes alın. E'tiboringiz faqat nafas olib, nafas chiqarishingizga qaratilgan. Maksimal bo'sh holatga keling. Maksimal bo'sh holatga. Oyoqlaringiz, qo'llaringiz, yelkalaringiz bo'sh holatda. Butun tanangiz bo'sh holatda. Uyqu oldi bo'sh holatiga keling. Tanamizni bo'shashtirish uchun, qalb xotirjamligi uchun, aqlimiz o'chishi uchun, bizni xayollar bezovta qilmasligi uchun e'tibor faqat nafas olib, nafas chiqarishga qaratilgan. Shu qadar bo'sh holatga kelingki, tomiringizdagi oqayotgan qonni his qiling. Yuraklaringiz urishini his qiling. Shu onda xayollaringizga e'tibor bering. Xayollaringiz to'xtaganiga e'tibor bering. Chuqur nafas oling. Nafasingizni ushlab turing va yengil chiqaring. Nafas olishingizni eshiting, nafas chiqarishingizni eshiting. Maksimal bo'sh holatda e'tiboringiz faqat nafas olishga, nafas chiqarishga, eshitishga bo'lsa, sizni xayollar bezovta qilmaydi. E'tiboringiz faqat nafas olishga, nafas chiqarishga qaratilgan. Nafas olishingizni eshiting. Nafas chiqarishingizni eshiting. E'tiborni mening so'zlarimga qarating. Ya'ni quloqlaringiz faqat mening so'zlarimni eshityapti. Xayolan pastga tushib boring. Pastga, pastga, pastga. Biz ongdan ong ostiga o'tamiz. Ong tepalik, ong osti pastlik. Borgan sari ichkariga, ichkariga, ichkariga tushib boring. Orqaga, orqaga, orqaroqqa. E'tiborni faqat nafas olishingizga va nafas chiqarishingizga qarating. E'tiborni mening so'zlarimga qarating. Butun e'tiboringiz jamlangan holatda meni so'zlarimni eshiting. E'tiboringiz, ongingiz kengayishiga qaratilgan. Ha, to'g'ri, bu oson emas, lekin o'rgansa bo'ladi. Inson ongi hamma narsaga o'rgana oladi. Inson ongi ajoyib ong. Hamma narsaga o'rganadi. Va yana yam pastroq ichkariga, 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 orqaroqqa, orqaroqqa, orqaga. Ajoyib azizlarim, o'zingizni bo'sh holatga keltiring. Endi xayolan savol bering. Pulim yo'qligini men uchun nimasi yaxshi? Pulingiz yo'qligi balkim sizga xotirjamlik berar. Balkim o'g'rilardan saqlar. Pulingiz yo'qligi balkim sizni yomon yo'llarga tushib ketishligingizdan asrar.
Pulingiz yo'qligi, balkim turmush o'rtog'ingizni yomon yo'lga kirib ketishidan saqlar. Pulingiz yo'qligi, balkim sizni bolalaringizni yomon yo'lga yurib ketishidan saqlar. Pulingiz kamligini, bor emasligini siz uchun nimasi yaxshi? Ajoyib his qiling, savol bering. Ongimiz ajoyib. Biz savol berganimizda javoblar asta-sekin chiqib boradi. Quloq soling. Va kelgan savolni tinglashga harakat qiling. O'zingizni maksimal tarzda bo'sh qo'yib, o'zingiz bilan gaplashing. Siz ichingizda ko'p gaplashgansiz. Demak, gaplashing, savol bering va javobga e'tibor bering. Pulingiz kamligi, ko'p emasligi siz uchun nimasi yaxshi? Yaxshi tomoni qanaqa? Ajoyib qalbdoshlarim. Endi esam bundan ham yaxshi tomoni qanaqa? Bundan ham yaxshi tomoni bormi? Pulingiz yo'q bo'lsa, sizni o'g'ri urmasligi mumkin. Siz xotirjam yashay olarsiz. Demak, savol bering. Pulingiz yo'qligi qaysi foydani ushlab turibdi ongimiz? Foydani ongida qanaqa foyda bor? Ya'ni, sizni pulingiz yo'q bo'lsa, sizni bolalaringiz yomon yo'lga kirmasa, buni yana ham nimasi yaxshi? Bundan da yaxshi nima bor? Pulingiz bor emasligi sizga yana ham qanday foyda? Yoki turmush o'rtog'ingiz yomon yo'lga yurmasligi sizga yana ham foydasi qanday? Aynan sizga qanday foyda? Foyda tagidagi foydani ko'ramiz. Ajoyib. Agarda sizni pulingiz bo'lmasa, bundan foyda siz bilan yomon narsa bo'lmasligi, buni tagida turgan foyda ko'nglingiz xotirjamligi, tinchligingiz yoki boshqa foyda bo'lsa, bundan ham chuqurroq nima bor? Bundan ham boshqacha foyda bormi? Ya'ni qalbingizni xotirjamligidan sizga qanaqa foyda bor? Azizlarim, raskopka usuli sizni balkim qiynayotgandir, balkim zeriktirib qo'yayotgandir, lekin siz buni bilingki, pul kelishi uchun biz albatta ko'plab mana shu bloklarni xotiralar orqali olib tashlashimiz muhim. Bu ko'p usullar ichida eng sarasi ekanligi uchun mana shu dasturni qo'ydim. Mana shu dasturdan foydalanyapman. Siz zeriksangiz ham, siz ustun keling aqlingizdan, zerikishlaringizdan. Men uddalayman. Men irodaliman deng. Sizga Alloh barcha ne'matlarini bergan, irodani ham cheksiz, chegarasiz.
Faqat buni hozir sizga kerak vaqtda foydalaning azizlarim. Demak, yana e'tibor savolga. Sizni tinchligingizdan sizga qanaqa foyda bor? Buni nimasi siz uchun foydali? Buni siz uchun foydasi nimada? Bundan ham foydali nima bor? Endi esa ana shu ongingizga kelgan fikrni anglashni siz qachon va qayerda eshitgansiz? Ya'ni qalb xotirjamligi bo'lgan bo'lsa, tinchligingiz bo'lgan bo'lsa yoki boshqa narsa bo'lsa, endi savol bering. Siz bu narsa haqida qachon va qayerda o'ylagansiz? Qalbingiz xotirjam bo'lishini qachon xohlagansiz? Qachon ko'nglingiz xotirjam bo'lishini xohlagansiz? Qayerda bo'lgan? U yerda nima bo'lgan edi? Aha, nima bo'lgan ekan u yerda? Qanday voqea yoki vaziyat? Nima uchun xotirjam bo'lishligingizni istagan edingiz? Yoki tinch bo'lishligingizni istagan edingiz nima uchun? Qandaydir vaziyat bo'lganki, siz istagansiz. Maksimal tarzda bo'sh qo'ying va eslashga harakat qiling. Men aytgan savolni o'zingizga qaytadan aytsangiz bo'ladi. Hech qisi yo'q, qaltoshlarim. Men aytgan savolni o'zingizga qaytadan bering. Qachon istagan edingiz, ko'nglingizda, ichingizda sokinlik, xotirjamlik bo'lishini? Nima sabab bo'lgan edi? Qanday sabab bo'lgan bunga? Va endi shu xotirani sizga nimani anglatishga uringanini angladingiz. Siz mana shu holat siz uchun qanday dars bo'lgan? Darsini anglagan odam anglaganlar bor, anglamaganlar bor, hech qisi yo'q. Siz o'sha holatingizni eslang. Tanangizni qayerida o'sha holatda negativ his tuyg'u olgansiz va qalb sokinligini, xotirjamligini istagansiz. Va buni negativ his tuyg'u sizdagi xotirjamlikni tilashingizga olib kelgandir. Shunday ekan, ana shu xotirani eslagan vaqtingizda qalbingizda uyg'ongan negativ his tuyg'uni toping. Tanangizda bo'lishi mumkin, qayeringizda. Qanday negativ his tuyg'u bor edi? Taningizni qayerida his qildingiz ana shu negativ his tuyg'uni?
Va endi ichingizdan negativ his tuyg'uni topgan bo'lsangiz, keling, hozir shu negativ his tuyg'uni biz sizlar bilan obrazga aylantiramiz. Ya'ni yoki qora energiya, yoki jonzot, yoki tosh, yoki o'simlik, nimaga bo'lsa ham aylantiring, obrazga aylanishi shart. Va energetik plisos bilan yoningizda plisos bor. Plisosni hamma ko'rgan, uni tortgichi bor. U faqat negativ energiyani tortadi. Plisosda skors bor. Birinchi, ikkinchi, uchinchi. Siz pilisosni tortkichini tanangizni ana shu his qilgan joyingizga olib kelasiz va pilisosni yoqamiz va o'zimizni maksimal tarzda bo'sh qo'yib ana shu hissiyotni, negativ hissiyotni olib tashlasin, ruxsat bering va tortgan sari skorisini kuchaytiring. Xavotirlanmang, u faqat negativ his tuyg'ularni tortib oladi. Negativ qarashlaringizni. Endi esa yana chuqur nafas olib, havo chiqarib. E'tiboringizni faqat nafas olib, nafas chiqarishga qarating. Uzoqlashmang. Hozir biz chuqur bo'lgan yuklamalarni va negativ his tuyg'ularni ustidan ishlaymiz. Men negativ his tuyg'ularni qaytaraman. Siz agar istamasangiz, shuni o'z tanangizda his qilsangiz, ana shu negativ his tuyg'uni borligini his qilsangiz, siz pilisosni ana shu his qilgan joyingizdan olib tashlaysiz. Demak, men qo'rquv desam, agarki sizda bor bo'lsa, o'zingizni yomon his qilsangiz, demak, plisos bilan olib tashlaysiz. Tanangizni qayerida his qilyapsiz? Agar his qilsangiz, ana shu yerga plisosni oborib, chiqarib tashlang. Agarda tanangizda his qilmasangiz, hech qayerda og'irlik his qilmasangiz, demak, plisosni olib bormaysiz. Men hozir chiqarib tashlashingiz kerak bo'lgan negativni aytgan vaqtimda siz e'tiborni tanangizga qarating. Ya'ni o'zingizni maksimal tarzda bo'sh qo'ygan holda o'z tanangizni tinglaysiz. O'z tanangizga quloq solasiz. Qayerida qanday o'zgarish bo'lyapti? Qayeringizda nimani his qilyapsiz? Va shu o'zgarish sizga qandaydir yoqmaydigan negativ his tuyg'ularni olib kelyaptimi? Agarda olib kelayotgan bo'lsa, pilisosni olib kelamiz. Demak, boshladik. Katta pullar meni yomon yo'lga boshlaydi. Xayolan qaytaring va ichki hissiyotingizga quloq soling. Katta pullar meni yomon yo'lga boshlaydi. Pulim ko'p bo'lsa, meni o'g'ri uradi. Kim his qilsa, o'sha yerdan chiqarib tashlayveradi.
Kimnidir butun tanasi vibratsiya bo'lishi mumkin. Hech qisi yo'q. Butun tanangiz bo'ylab pilisosni jumragini aylantirasiz. Pilisos barcha negativlarni yutib yuborsin. Ruxsat bering. Pulim ko'p bo'lsa, meni o'g'ri uradi. Ajoyib. Pulim ko'p bo'lsa, meni o'g'ri uradi. Pulim ko'p bo'lsa, bolalarim yomon yo'lga kirib ketadi. Pulim ko'p bo'lsa, bolalarim yomon yo'lga kirib ketadi. Resursni jumragini ochamiz va surdirtirib yuboramiz. Va chiqarib tashlaymiz. Pulim ko'p bo'lsa, erim ishlamay qo'yadi, pul topmay qo'yadi. Meni pulim ko'p bo'lsa, erimni boqishim kerak men. Yoki xotinim bolalarimni boqishim, ota-onamni ta'minlashim kerak. Pulim ko'p bo'lsa, erim ishlamay qo'yadi. Yoki bo'lmasa, teskarisi. Pulim ko'p bo'lsa, butun oilani o'zim boqishim kerak. Yoki bo'lmasam, pulim ko'p bo'lsa, pulni qarindoshlarimga berishim kerak. Pulim ko'p bo'lsa, pulni qarindoshlarimga berishim kerak. Pulim ko'p bo'lsa, pulimni o'g'irlatib qo'yishim mumkin. Menimcha mana shunday affirmatsiyalar joylanib ketgan bo'lsa kerak, boqishim kerak degan mas'uliyat bo'ynimga tushib qoladi degan o'y hammamizdan o'tadi va blok hosil bo'lib qoladi ana shunaqa vaqtda. Yaxshigina blok bo'lishi mumkin. Olib tashlang, ruxsat bering chiqarib tashlashga, tortib olishga bilisos orqali. Pulim ko'p bo'lsa, millioner bo'lsam, men bilan qandaydir yomon narsa bo'lishi mumkinmi? Pulim ko'p bo'lsa, men bilan qandaydir yomon narsa bo'lishi mumkin. Xayolan qaytaring va o'zingizni tanangizga e'tibor qarating. Pulim ko'p bo'lsa, men bilan yomon narsa bo'lishi mumkinmi? Pilisosni olib boring va chiqarib tashlang negativlarni. Pulim ko'p bo'lsa, men bilan yomon narsa bo'lishi mumkinmi? Demak, yomon his-tuyg'u bo'lsa, chiqarib tashlang. Boy odamlar, yomon odamlar. Tanangizga e'tibor qarating. Boylar yomon. Mana shunday yuklamalar bo'lishi mumkin har birimizni xayolimizdan. Qandaydir vaqtda o'tgan bo'lishi mumkin. Boy odamlar, yomon odamlar. Qandaydir boylarni yomon qilig'ini ko'rganingizda shu bilan qolib ketgan bo'lishi mumkin ongingizda. Boylar ham yig'laydi. Boylar ham yig'laydi. Tanangizga e'tibor qarating.
Boylar ham yig'laydi. E'tiborli bo'ling, xayolingizni boshqa narsa tortib ketmasin. Maksimal bo'sh qo'ying o'zingizni. Chiqarib tashlang. Boylar yig'laydi. Juda ko'p pul baxt keltirmaydi. Boy odamlar baxtli bo'lmaydi. Puli ko'p odam baxtli bo'lmaydi. Chiqarib tashlang mana shunday yuklamalaringiz bo'lsa ham. Puli ko'p odam baxtli bo'lmaydi. Hech xavotir olmang. Pilisosimiz, pilisosingiz juda ham katta, barchasini tortib olishga, ichiga sig'dirishga yetadi. Boy odamlar ko'p qiyinchilik ko'rishadi. E'tibor bering. Agar kimda-kim hech narsani his qilmasa, hech qisi yo'q. Demak, bu narsa sizda yo'q ekanligini bildiradi, qadrdonlarim. Va bor deb his qilayotganlar chiqarib tashlang. Boy odamlar juda ko'p qiyinchilik ko'rishadi. Bo'sh qo'ying o'zingizni. Ajoyib. Endi esa osmondan oppoq nurli sharshara tushyapti. Boshingiz uzra tasavvur qiling. Allohimizning mehribon Robbimning ilohiy nurli sharsharasi biz uchun eng buyuk ne'mati. Va bu sharshara biz uchun bizni poklash uchun osmondan yog'ilyapti. O'zingizni shu sharsharaning tagida his qiling. Sizdan kirib chiqib ketayotganini tasavvur qiling. Yerni yuvib tashlayotganligini his qiling. Barcha negativlarni yuvib tashlayapti. Ruxsat bering. O'zingizni maksimal tarzda bo'sh qo'ying. Ruxsat beraman deng. Barcha boyagi negativ hissiyotlar bo'lgan joylarni, mana shu o'rinlarni yuvib tashlayapti. Oppoq nurli sharshara. Ko'zingizni qamashtiradigandek kirib chiqib yuvib tozalayapti. Barcha chakralaringiz bo'ylab ham kirib chiqib tozalayotganini his qiling. Azizlarim, qalbdoshlarim. Yuvib chiqarib tashlang. Hozir o'zimni tanamda ham his qilyapman Allohni nurli sharsharasini, energiyalarini. Siz ham his qiling, bu bor narsa Allohning buyuk ne'mati. Va butun tanangiz oppoq nurga to'lganini tasavvur qiling. Ajoyib. Endi esa osmondan energiya oqishi to'xtatildi, bo'ldi, to'xtadi, sharshara yopildi. O'zingizni maksimal tarzda bo'sh qo'ying. E'tiborni nafas olishga va nafas chiqarishga qaratilgan. E'tiboringiz faqat nafas olish va chiqarishingizga qaratilsin. Quloqlaringiz faqat nafas olib chiqarishingizni eshitsin. Endi osmonni 7-chi qavatidan, arshi a'lodan, ilohiy qavatdan bizga tomchi tushganini va bu tomchi bizga yangi dastur bo'lib ongimizga joylashganini tasavvur qiling. Boshimizga tezlik bilan tushyapti, lekin boshimizga yengil va ohista kirib tarqalyapti. Butun boshimizga, ongimizga tarqalyapti. Siz boshingizda to'lqin, iliqlik his qilishingiz mumkin. Kimda kim his qilmasa, bu ham yaxshi.
kimdadir his qilish kuchli, kimdadir his qilish pastroq. Bu ham yaxshi, bu ham jarayon, natija bu ham. Demak, kanalni tiklaymiz. Allohni biz uchun beradiganlarini ilohiy yuklamalarga tayyor bo'ling. Alloh hamisha beradi. Faqat biz buni qabul qilib yoki qabul qilmasligimiz mumkin. Shuning uchun e'tiborli bo'ling. Men bu yuklamalarni aytaman. Siz esa ortimdan takrorlaysiz. Demak, bu yuklamani Alloh tepadan ilohiy qatlamdan yuborayotganini his qilasiz va bu yuklamani ongingizga joylashayotganini tasavvur qilasiz. Azizlarim, men boy inson ekanligimni, ilohiy ma'nosini his qilishni bilaman. Men boy inson ekanligimni, ilohiy ma'nosini his qilaman. İstəsəngiz, razıman deyin. Bu yükləmələr joylanadı. Mən boy insan ikənliğimni ilahi mənasını his qılaman. Boy insan ikənliğimni ilahi mənasını anglayman. Boy inson ekanligimni ilohiy ma'nosini bilaman. His qilishni bilaman. Demak, roziman deng. Istasangiz va yana ilohiy tomchi tushganligini his qiling. Bu tomchi orqali dastur, yangi dastur kirib boryapti. Ongingizga tarqab ketyapti. Men har bir joyda boylikni, pullarni oson topa olaman. Men boylikni, pullarni har joydan oson topa olaman. Istasangiz roziman deying. Yangi dasturli tomchi tezlik bilan tushib, ongingizga ohista tarqalib joylanyapti, joylanadi. Men pullarni, boylikni hamma joydan oson topa olaman. Men har doim pullarni kelishini his qilishni bilaman. Mening hayotimga har doim pullar kelishini his qila olaman. Men hayotimga keladigan pullarni tez va oson yo'llarini topa olaman. Men hayotimga pullarni kelish yo'llarini tez va oson topa olaman. Istasangiz roziman deng, tomchi tushadi. Pullar ruhiy va shaxsiy ulg'ayishim uchun kerak. Pullar ruhiy va shaxsiy rivojim uchun kerak. Istasangiz roziman deng. Bo'lsin, bo'lsin, bo'lsin. Men boy inson va Alloh himoyasida ekanligimni his qilishni bilaman. Men ham boy, ham Alloh himoyasida ekanligimni his qilishni bilaman. Istasangiz roziman deng. Tomchi tushganini tasavvur qiling, his qiling. Ongingizga yoyilib ketyapti bu dastur.
Men boy inson va Allohni himoyasida ekanligimni ilohiy ma'nosini bilaman. Men boy inson ekanligimni, Allohni himoyasida ekanligimni ilohiy ma'nosini bilaman. Roziman deng va oppoq tomchi tushib ongingizga tarqalib ketayotganini tasavvur qiling. Endi esa barcha davlat, pul va boylik energiyasini qabul qilishga tayyorman. Men barcha davlat, boylik, pul energiyasini qabul qilishga tayyorman. Istasangiz roziman deng. Tilla rang nurlar, kumush rang nurlar, barcha ilohiy nurlar, energiyali nurlar, barchasi tanangizga, ongingizga kirayotganini his qiling. Oppoq yorqin nurlar, sarg'ich nurlar, juda ham ko'p boylik, pul, davlat energiyasi Allohni ilohiy qavatidan kelayotganini his qiling va tanangizga kirayotganini his qiling. Ruxsat bering, boylikka ruxsat bering, davlatni energiyasiga ruxsat bering, tanangizga kirayotganini his qiling. Ajoyib. Pullarni hidini his qiling. Endi esa shu holatda shu hissiyotlaringizga e'tibor qarating. Nimalarni his qilyapsiz tanangizda? Qanday hissiyotlar bor tanangizda? Bu hissiyotlarni eslab qoling. Ongingizda, xotirangizda eslab qoling mana shu hissiyotlarni. Va endi chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni ochishingiz mumkin. Hozir va shu onga qayting. Ajoyib. Hozir va shu onga qayting. Tabriklayman qalbdoshlarim. Qanaqa jarayon boshingizdan o'tyapti? Yangi dasturlarni qanday qabul qila oldingiz?